Bu yerga zalning уголок lari bor. Mehmonxonaga qo'yiladigan jihozlar. Ko'raverasizlar. Ko'rsating, Muzaffarbek. Mana, masalan, подписчик laringiz keladigan bo'lsa, qarang, mana buni bitta tushirib oling siz. Mana shu yerda borki, 2 million 600 ligi bor, 2 million 700 ligi bor, 3 millionligi bor, 4,5 millionligi bor. Sizning orqangizdan keladiganlarga hammasiga mana shu tanlagani bor. Kelishtirib berasiz. 2 million 400 ming so'mdan. O'sha. Komplekt, mana komplekt aytyapsiz. Tanlagani 2 million 400 ming. Mana shuni Mana aytyapsiz. shu, mana shu 2.20 ga 3.20. Eshitdinglarmi? 2 million 200. 400 ming. 2 million 400 ga birdaniga tushirib 2 beryapti. million 400 ming so'mdan. Ana ko'ringlar. Mana bular кухонный. Кухонный emas, bu zalga qo'yiladigan. Yo'q, man bilan кухонный ku, to'g'rimi? Ana oqli, коричневый lar, o'sha narxlarni aytib yuboring. Oqning narxi 2 million 200 ming so'mdan. Подписчик larimizga kelsa, kelib olib ketsa-chi? Olib ketsa 2 milliondan qilib beraman. 2 milliondan qilib 2 beryapsiz. milliondan qilib beraman. Bu yoqda ham boshqa. Endi bular narxini ayting. Bular 2 million 600 ming so'mdan, 2.40. 240. Ha, Balandligichi? 2 million 500 dan qilib beraman. Balandligichi, 2 balandlik. metr. 2 metr. 2.40. Rahmat, zo'r. Rahmat Mana buni sizga. qilib beraman mana buni. Nozima opa, Xudo xohlasa bizani to'y harakatimiz bor. Suv tegsa ishmaydigan akrel 2.40 bo'yi. Akrel. 2 metr. Mana shuni kelin sizning подписчик laringizga. Mana shuni 2 million 200 qilib berdim. Mana. 2200 qilib berdik. 2 million 200 Akler, qilib berdim. akler qatti uni, akler. Akrel. Suv tegsa ishmaydigan materiali Ha, ha. akrel. Mana bu eshiklari o'zi tortib oladi nasoslar. Доводчик nasos qo'yilgan, oshiq moshiqlar o'zi tortib oladi. Qattiq yopilsangizlar sekin o'zi yopilaveradi. Mana shu ham 2,5 million, 2 million 200 sizning подписчик laringizga. Ha, mandan ketsa ketsa xursand bo'lsin sizning подписчик laringiz. Rahmat. Bizani подписчик larimiz dunyoni go'zali. Bo'ldi. Eng hurmat qilaman. Bir xilda xafa qilishadi, lekin men xafa bo'lmayman. Подписчик larim hammasini yaxshi ko'raman. Har xil inson bor, kelaversin bor. Mana ko'ringlar. Yaxshilab, mana stollarni Mana ko'ringlar. to'g'ridagi ham sotildi. 2 million 200 qilib berdim mana sizning подписчик ingiz keldi borku. Ha. Mana shuni sizning подписчик ingiz keldi, mana 2 million 200 qilib berdim. Ha, ana. 2.40 bo'yi. Yolg'on gap keragi yo'q. Kelaversin, olib ketaversin. Anaqa kreditga bormi? Kredit Kreditga yo'q faqat. Kredit Kreditga qilmaysiz. yo'q. Telefon nomerim 95lik 861 27 57 Muzaffar. Telefon qilib kelaveringlar.